assalomu alaykum kanalimizga xush kelibsiz bugun bulg'or qalampiri to'g'risidagi ma'lumotlarni taqdim etamiz bulg'or qalampiri uzoq vaqt davom etadigan kasalliklardan keyin vitaminlar balansini organizmda tiklash uchun ideal mahsulot hisoblanadi bulg'or qalampiri yoki shirin qalampir s si vitaminiga boyligi sababli immunitetni tiklashga kuchaytirishga yordam beradi ko'plab kasalliklarning oldini oladi oldindan himoya qila olish kuchiga ega bundan tashqari bulg'or qalampiri yurak kasalliklariga ham foydali qon tomirlarda qon qotib qolishi quyuqlashishi ya'ni tromblarning oldini olib kamaytiradi kapilyar qon tomirlarini mustahkamlaydi bu mahsulot organlardagi zaharli moddalarni haydaydi o'pkasida kasalligi bor insonlarga va chekuvchilarga bu mahsulotni iste'mol qilish tavsiya qilinadi bulg'or -bul qalampirining mag'zi uzoq vaqt chaynalganda milklar qonashining oldini oladi va davolaydi va bundan tashqari og'iz boshlig'ining boshqa kasalliklariga ham foydali bulg'or qalampiri xolesterinni haydaydi oshqozon ichak va hazm qilish jarayoni uchun yaxshi foyda beradi bulg'or qalampirini tez tez iste'mol qilib turish teri holatiga ham ta'sir qiladi ya'ni terini jilolanib sog'lom ko'rinishiga ta'sir qiladi bundan tashqari soch va tirnoqlarni ham holatini sog'lomlashtiradi ijobiy ta'sir ko'rsatadi bundan tashqari bulg'or qalampiri ayollar sog'ligiga va homiladorlarga ijobiy ta'sir qiladi eng yaxshi mahsulotlardan hisoblanadi ayollar uchun bulg'or qalampiri vitaminlarga boy minerallarga boy juda ham foydali mahsulotlardan biri bo'lib hisoblangani bilan birgalikda bulg'or qalampirining ham mumkin emas holatlari mavjud ekan ya'ni bulg'or qalampirini me'yordan ortiq iste'mol qilib yuborsangiz oshqozonda bezovtalik hosil qilishi mumkin homilador ayollarga me'yordan ortiq yemaslik tavsiya qilinadi yoki xomligicha iste'mol qilish umuman taqiqlanadi yashil rangdagi bulg'or qalampiri ozish uchun dieta ya'ni parxiz maqsadida qo'llash mumkin emas chunki u tez ochlik hissini kuchaytiradi ya'ni tez qorningiz ochganligini sezasiz qizil rangligi esa allergiyasi bor insonlarga tavsiya qilinmaydi agar bulg'or qalampirini foydasini yaxshiroq his etishni xohlasangiz faqat yangilarini ishlating bulg'or qalampiri qon bosimi past insonlarga ham tavsiya etilmaydi azizlar hozircha shu ma'lumotlar kanalimizni tomosha qilishda davom eting va obuna bo'lish esingizdan chiqmasin nafis olam kanali faqat siz uchun doimo sog' salomat bo'ling e'tiboringiz uchun rahmat